Mana shundan qaytardi payg'ambar alayhissalotu vassalom. Sahobalar shuni so'radi. Aniq bo'lsa deyishdi. Jannatga, jahannamga borish aniq bo'lsa, amal nima uchun deyishdi. Shunda aytdilarki, amal qilaveringlar. Har kim boradigan joyiga oson qilingan, muyassar qilingan. Bilmaymiz. Ya Allohning rasuli, siz ham jannatga qilgan amalingiz bilan kira olmaysizmi? Yo'q deganlar. Meni ham qilgan amallarim jannatga loyiq emas, ya'ni yetmaydi. Dunyodagi muvaqqat narsani abadiy narsaga sotib olib bo'lmaydi. Unda qanday kiramiz? Alloh rahmatiga olsa kiramiz. Qadar jilosini Alloh yoritadi. Banda qadarga iymon keltiradi. Qadar yaxshilik, yomonlik Allohdan deydi. Va duo qilganda so'raysiz, Allohim qadarni, yaxshiliklarini menga ber. Masalan, istixora namozi bor. Istixorada shu qadarni, yaxshiliklarini so'raladi. Bir ish qilmoqchisiz, oqibatini bilmayapsiz. Allohumma inni astaghiruka bi ilmik. Seni ilming bilan bundan yaxshilik talab qilaman. Va astaqdiruka bi qudratik. Seni qudrating bilan buni yaxshilik qadarini so'rayman. Va as'aluka min fadlik. Seni fazlingdan buni yaxshiligini so'rayman. Allohumma in kunta ta'lam anna hadal amr. Agar Robbim sen mana shu ishni yaxshi ekanligini qadaringda bilsang, khayrul li fi dini va ma'ashi va aqibati amri va ajilihi aw ajili. Dinimga, dunyoyimga, oqibatimga, kelajagimga, hozirimga, ya'ni kelajagimga yaxshilik ekanligini bilsang, menga nisbatan faqdurhu li. Ana qadarni yaxshisini duo qilib so'raymiz. Harakatimiz shunga bo'ladi. Va yassirhu li. Bu ishni men uchun oson qil. Summa barik li fihi. Va bu ishda meni barakotli qil. Allohumma in kunta ta'lam anna hadal amr. Mana bu ish, ya'ni oldingizda turgan ish. Sharrul li, men uchun yomonlik bo'lsa, fi dini, dinim uchun yomonlik bo'lsa. Sharrul li fi dini va ma'ashi, va dunyo maishatimga yomonlik bo'lsa. Va aqibati amri, ishimning oqibatiga yomonlik bo'lsa. Va ajilihi aw ajili, naqd yoki nasiya kelajakka yomonlik bo'ladigan bo'lsa, fasrifhu anni, uni mendan uzoqlash. Wasrifni anhu, meni undan uzoqlashtir. Waqdur liyal khayra haythu kan, qayerda bo'lishimdan qat'iy nazar menga yaxshiliklarni ber. Summa raddini bihi, ana. So'ngra meni qadarga rozi qil. Boshimda bo'lgan ishga rozi qil, malomat qilib, nadomat qilib, yo'qotganga kuyinib, topganga faxrlanadigan qilib qo'yma.